Duho namozi haqida ma'lumot berib keting, iltimos domla, agar savolim xato bo'lsa uzr. Javob ijolaman. Albatta, zuho namozi nafl namozlardan hisoblanadi va bu zuho namozining vaqti quyosh ko'tarilib bemalol bir nayza bo'yi ko'tarilgandan keyin to hozirgi soat bilan aytganda 11'lergacha bemalol o'qish mumkin bo'lgan namoz hisoblanadi va ajri savobi juda ko'p. Payg'ambarimiz alayhissalom albatta zuho va ishroq namozlarini o'qiganlar.